Assalomu alaykum, hurmatli til o'rganuvchilari, YouTube kanalimga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda ingliz tilini o'rganish uchun videolar tashlab boraman. Shuning uchun ham darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hozirda ELS kitobini tushuntirib bormoqdaman. Ko'plab o'quvchilar bu kitobni qanday o'qish kerak deb savollar bilan murojaat qilishyapti. Kabira Academy nomli Telegram kanalimdan bu kitobni PDF variantini yuklab olishlaring mumkin. Mana shu kitobdan o'zlaring mustaqil tarjima qilishga, testlarni ishlab ko'rishga harakat qilib, shundan so'ng videolarni, video darsliklarni ko'rsalaring, effekti, samarasi yana ham yuqori bo'ladi. Demak, bugun Alpdagi o'rmonlar haqidagi matnni o'qib tarjima qilar ekanmiz. Forests are the lifeguards of the snowy peaks of the Alps. O'rmonlar Alp tog'laridagi qorli cho'qqilar uchun himoyachidir, deyilmoqda. Bu yerda lifeguard so'zi aslida bir ma'nosi bor, ya'ni plyajda yoki suv havzasida ishlaydigan va odamlarda cho'kishdan himoya qiladigan kasb egasi, qutqaruvchi ma'nosini bildiradi. Bu yerda himoyachi ma'nosida ko'chma ma'noda kelmoqda. Keyingi gapda nima uchun o'rmonlar himoyachi deb ta'riflanayotganligi tushuntirib berilgan. They provide a natural barrier against avalanches and landslides, but the skiing industry, which proved a boon for poor alpine farmers, is damaging the environment. Chunki ular, ya'ni o'rmonlar, qor ko'chkilari va tog' ko'chkilariga qarshi tabiiy to'siq, tabiiy mudofaa vazifasini bajaradi. Tabiiy to'siqni ta'minlaydi, lekin chang'i uchish sanoati qaysiki Alpdagi fermerlar uchun, Alpdagi kambag'al bechora fermerlar uchun foydali narsa bo'lib isbotlandi, foydali narsa bo'ldi deyilmoqda. Bun so'zi hayotni yaxshilaydigan, osonlashtiradigan, foydali jihat, ustun jihat ma'nosini bildiradi. Demak, chang'i uchish sanoati kambag'al fermerlar uchun foydali ustun jihat bo'lgan ekan. Lekin shu narsa tabiatni zararlayotgan ekan. Forests have been felled to make way for more ski runs, car parks and hotels, and alpine meadows have been abandoned by farmers keen to exploit tourism. O'rmonlar mehmonxonalar, mashinalar qo'yish uchun parklar va chang'i uchish yo'llari qurish uchun kesildi va Alpdagi o'tloqlar fermerlar tomonidan tashlab ketildi. Chunki ular keen to exploit tourism, turizmdan foyda olish uchun, turizmdan foydalanish uchun ishtiyoqmand bo'lishgan. Keen so'zi biror narsani juda ham xohlaydigan, chanqoq, xohishi bor ma'nosini bildiradi. Ya'ni ular turizmdan foyda olishni istashgan ekan. Shuning uchun ham o'zlarini o'tloqlarini tashlab ketishgan ekan. Consequently, the avalanche has now become a common phenomenon. Oqibatda qor ko'chkilari hozirda oddiygina keng tarqalgan hodisaga, holatga aylandi. Forestry experts estimate that two sorts of the several thousand avalanches that descend into inhabited parts each year are the result of forest depletion. O'rmon ekspertlarining hisoblashicha, odamlar yashaydigan joyga tushadigan bir qancha minglab qor ko'chkilarining 3dan 2 qismi o'rmonlarni kesilishi natijasidir deyilyapti. Ya'ni o'rmonlar kesilgandan keyin qor ko'chkilari, tog' ko'chkilarini to'sib qoladigan tabiiy mudofa yo'qolgan va natijada ana shu qor ko'chkilari, tog' ko'chkilari
İnsanlar yaşaydıgan joyga tushishni boshlagan, chunki bu tabiiy mudofaa vazifasini bajaradigan o'rmonlar kesib tashlangan, chang'i uchish sanoati uchun ko'proq sharoitlar yaratish maqsadida. Bundan tashqari fermerlar ham turizmdan foyda olishga o'tib ketgan, natijada qor ko'chkilarining soni keskin oshgan. Exercise 1'da definitionlarga mos kerakli sözlerini topib olamiz. Expert swimmer employed at a beach or pool to protect other swimmers from drowning or other accidents. Plajda yoki suv havzasida boshqa suzuvchilarni cho'kishdan yoki boshqa halokatlardan saqlab qolish uchun yollangan ishlaydigan professional suzuvchi. Bu so'z lifeguard, ya'ni himoyachi, qutqaruvchi ma'nosini bildiradi. Pointed top of a mountain, tog'ning yuqori cho'qqi qismi. Peak so'zi cho'qqi ma'nosini bildiradi. Something that stops or hinders movement from one place to another. Bir joydan ikkinchi joyga o'tishni to'xtatadigan va to'sqinlik qiladigan narsa. Barrier so'zi to'siq ma'nosini bildiradi. Great mass of snow and ice that slides down the side of a mountain. Tog'ning bir qismidan tushadigan muz va qorning katta to'plami, ya'ni qor ko'chkisi deyilmoqda. Avalanche so'zi qor ko'chkisi ma'nosini bildiradi. Small movement of rocks and soil down the side of a hill or other slope. Biron bir tepalik yoki qirning ustidan tushadigan tuproq va toshlarni kichik harakati. Bu yer ko'chkisi landslide ma'nosini bildiradi. Advantage, something that makes life better or easier. Ustun jihat, hayotni osonlashtiradigan va yaxshiroq qiladigan narsa. Bun so'zi ustun jihat, foydali narsa ma'nosini bildiradi. Cut down, kesmoq, daraxtlarni kesishga nisbatan fell, hozirgi zamonda fall so'zi kesmoq ma'nosini bildiradi. Area of grassland, o'tloq. Meadow so'zi o'tloq ma'nosini bildiradi. Stop looking after and leave, not intending to return. G'amxo'rlik qilishdan to'xtash, tashlab ketmoq, qaytib kelishni niyat qilmaslik. Abandon so'zi tashlab ketmoq ma'nosini bildiradi. Develop in order to make money to take advantage of. Foyda olish maqsadida, pul yig'ish maqsadida rivojlantirish yoki foyda ustun jihatini olish. Exploit so'zi foyda olmoq, foyda ustun jihatdan foydalanmoq, o'z maqsadi yo'lida ishlatmoq ma'nosini bildiradi. Something that happens and can be seen or experienced. Sodir bo'ladigan, ko'rsa bo'ladigan narsa. Bu yerda phenomenon so'zi hodisa, voqea ma'nosini bildiradi. Calculate approximately. Taxminan hisoblamoq. Estimate so'zi taxminan hisoblamoq ma'nosini bildiradi. Go or move downwards. Pastga harakatlanmoq, pastga tushmoq. Descent so'zi pastga tushmoq, pastga harakatlanmoq ma'nosini bildiradi. These people living there occupied. Odamlar yashaydigan ma'nosida. Inhabit so'zi yashamoq. Inhabited so'zi odamlar yashaydigan ma'nosida kelmoqda. Reduction, being used up so that little or none remains. Kamayish, judayam kam qolgungacha foydalanish. Depletion so'zi kamayish ma'nosini bildiradi. Endi testlarga ham o'tsak bo'ladi. In the Alps, the attraction of tourism, Alp tog'larida turizmga jalb qilinish. Causes 2000 avalanches a year. Yiliga 2000 ta tog' qor ko'chkisiga sabab bo'ladi deyilmoqda.
Mana bu yerda bir qancha minglab qor ko'chkilari bo'layotganligi haqida aytildi, lekin aynan 2000 ta qor ko'chkisi bo'layotganligi haqida ma'lumot yo'q. Shuning uchun ham bu javobni ola olmaymiz. Has diverted some farmers away from the care of the land. Ayrim fermerlarni yerni parvarish qilishdan chalg'itdi. O'zini ishidan, o'zini sohasidan chalg'itdi ma'nosida kelyapti. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. Alpine meadows have been abandoned by farmers keen to exploit tourism. Alpdagi o'tloqlar turizmdan foyda olishga xohishi kuchli bo'lgan fermerlar tomonidan tashlab ketilgan deyilyapti. Ya'ni ular o'zlarini o'tloqlarini, o'zlarini yerlarini parvarish qilish o'rniga turizmdan foyda olishga o'tib ketishgan, ya'ni o'zlarini sohasidan boshqa sohaga o'tishgan. Ya'ni buni ular turizmda jalb qilinishi ayrim fermerlarni yerni parvarish qilishdan chalg'itdi, o'zini sohasidan boshqa sohaga o'tkazdi ma'nosida kelyapti. Shuning uchun ham B javobni olishimiz mumkin. Keyingi javoblarga ham qarab o'tamiz. Has brought much needed help for protecting the environment. Atrof muhitni himoya qilish uchun kerakli bo'lgan yordamni olib keldi deyilyapti. Aksincha, turizm atrof muhitga salbiy ta'sir qilgan, ya'ni damage is damaging the environment deb aytib o'tildi. Ko'plab turizmga jalb qilinishi, turizm rivojlanganligi uchun mehmonxonalar qurilganligi uchun bu narsa atrof muhitga shikast yetkazgan, shuning uchun ham yordam berdi deb javob olsak xato bo'ladi. Has lessened due to the threat of avalanches. Turizmga jalb qilinish qor ko'chkilarining xavfi tufayli kamaydi deyilyapti. Aslida kamayish bo'lganmi turizmda yoki yo'qmi, bu haqida ma'lumot berilmadi. Forced many farmers to leave the area. Ko'plab fermerlarni o'z yeridan chiqib ketishga majbur qildi deyapti. Majbur qildi so'zini ola olmaymiz, chunki mana bu yerda keen so'zi ishlatilgan. Keen o'z biror narsaga xohishi bo'lmoq, xohlamoq, istamoq, biror narsaga chanqoq bo'lmoq, curious ma'nosida kelmoqda. Ya'ni ularni hech kim majburlamagan, o'zlarini xohishi bilan o'tloqlarni tashlab ketishgan. Keen so'zi biror narsaga xohishi bo'lish ma'nosini bildiradi. Mana bu yerda ham eager, wanting to do something very much, biror narsani qilishni juda ham xohlaydigan, ishtiyoqmand bo'lish ma'nosida kelyapti. Demak, o'zlarini xohishi bilan chiqib ketishganligi uchun ham E javobni ola olmaymiz. Multiple choice savollarda xato javoblarni chiqarib tashlasak, o'zi faqatgina to'g'ri javob qoladi. Shuning uchun ham barcha javoblarga qarab o'tish kerak bo'ladi. As a consequence of the depletion of alpine forests, Alp tog'larining kesilishi, kamayishi oqibatida many farmers have had to turn to tourism for work. Ko'plab fermerlar ishlash uchun turizmga o'tib ketishga majbur bo'ldi. Had to deyapti, majbur bo'ldi. Bu yerda ham majbur bo'ldi ma'nosidagi had to ni ola olmaymiz, chunki ular o'zlarini xohishi bilan turizmga o'tishgan. The skiing industry has suffered a great decline. Chang'i uchish sanoati juda ham kuchli tushish, pasayish bo'lishdan aziyat chekdi deyilyapti. Lekin aslida chang'i uchish sanoatida tushish bo'lmagan. Aksincha, o'rmonlarda kesilishi natijasida chang'i uchish sanoatida o'sish bo'lgan, rivojlanish bo'lgan, sharoit yaratilgan o'rmonlarda kesilishi hisobiga. Shuning uchun ham decline bo'ldi deb javob ola olmaymiz. Aksincha o'sish bo'lgan. Only one sort of all avalanches occur in uninhabited parts. Barcha
qor ko'chkilarining 3dan 1 qismigina odamlar yashamaydigan hududda sodir bo'lyapti, deyilyapti. Mana bu yerda bir qancha minglab qor ko'chkilarining 3dan 2 qismi odamlar yashaydigan joylarda bo'layotganligi aytilgan, lekin bundan 3dan 1 qismi insonlar yashamaydigan joyda bo'lyapti ekan deb xulosa qila olmaymiz, chunki mana bu yerda all avalanches barcha qor ko'chkilari deyilgan, mana bu yerda esa bir qancha minglab qor ko'chkilari deyilgan, bir qancha minglab qor ko'chkilarini barcha qor ko'chkilari deb umumiylashtirib ola olmaymiz. Shuning uchun ham C javob xato. Many areas are now uninhabitable. Ko'plab hududlarda hozirda yashab bo'lmaydi, deyilyapti. Bu javobni ham ola olmaymiz, chunki bunday gap umuman berilmagan. The frequency of avalanches has greatly increased. Qor ko'chkilarining sodir bo'lish darajasi juda ham rivojlandi, juda ham o'sdi, deyilyapti. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki as a consequence oqibatda ma'nosida bu yerda consequently so'zi kelmoqda. Ya'ni the avalanche has now become a common phenomenon. O'rmonlarda kesilganligi oqibatida, ya'ni parklar, hotellar qurish uchun kesilishi oqibatida hozirda qor ko'chkisi oddiygina, keng tarqalgan, ko'p sodir bo'ladigan hodisaga aylandi, deyilmoqda. Demak, bundan sodir bo'lish darajasi oshibdi deb tushunishimiz mumkin. Shuning uchun ham javobimiz E javob bo'ladi. Alpine farmers, davom etirishimiz kerak ekan, were the people who initiated the development of the skiing industry. Chang'i uchish sanoatini rivojlantirishni boshlagan odamlar edi, deyilmoqda. Chang'i uchish sanoatini kim rivojlantirishni boshlaganligi haqida hech qanday gap o'qimadik. Have had much of their land taken from them by those involved in tourism. O'zlarini ko'plab yerlarini turizmga jalb qilingan insonlar tomonidan oldirib qo'ygan, deyilmoqda. Lekin ularni yerini birortasi olib qo'yganligi haqida o'qimadik. Aksincha ular o'zlarini yerlarini o'zlari xohishi bilan tashlab chiqishgan, turizmdan foydalanish maqsadida. Used to be poor before the rise of the skiing industry. Chang'i uchish sanoati rivojlanishidan oldin kambag'al bo'lgan edi. Used to so'zi o'tgan zamonda sodir bo'lgan, lekin hozirda unday bo'lmagan narsalarga, o'zgargan narsalarga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni kambag'al edi, endi bunday bo'lmay qoldi ma'nosida ishlatilyapti. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. But the skiing industry, which proved a boon for poor alpine farmers. Chang'i uchish sanoati qaysiki Alpdagi fermerlar uchun, kambag'al fermerlar uchun foydali, ustun jihat bo'ldi. Hayotini osonlashtirib beradigan, hayotini yaxshiroq qiladigan narsa bo'lib isbotlandi, deyilyapti. Demak, Alpdagi fermerlar o'zi kambag'al bo'lgan, lekin chang'i uchish sanoati hisobiga hayotlari yaxshilangan, hayotlari osonlashgan. Shuning uchun ham javobimiz C bo'ladi. Keyingi javoblarga ham qarab o'tamiz. Were forced to turn their meadows into hotels and car parks. O'zlarini o'tloqlarini car park, ya'ni mashina qo'yadigan joylar va mehmonxonaga aylantirishga majbur bo'lgan, deyilyapti. Bu javob xato, chunki ular o'tloqlarini mehmonxonaga aylantirmagan, balki o'tloqlarini shunchaki tashlab ketgan. Bu hotel va car parkka aylantirilgan narsa forests edi, o'rmonlar kesilib, o'sha o'rmonlarni o'rniga car parklar va hotellar qurilgan. Meadowlarni, o'tloqlarni o'rniga emas. Feel that they have been exploited by tourism. O'zlarini turizmdan, turizm tomonidan foydalanilgandek his qilishgan, deyilmoqda. Bu javobni ololmaymiz.
turizm fermerlardan foydalanmagan, aksincha fermerlar turizmdan foydalangan. Shuning uchun ham E javobni ola olmaymiz. Mana shuning bilan testlarni ham ishlab bo'ldik. 3-chi exercise-da kerakli o'rinlarga grammatik va ma'no jihatdan to'g'ri keladigan so'zlarni topib olishimiz kerak bo'ladi. Bu mashqni o'zlaringa mustaqil bajarish uchun qoldiraman. Mana bu yerda qo'yilishi kerak bo'lgan, aytib o'tgan so'zlarimni qo'yishlaring kerak bo'ladi. So'zlarni yaxshilab eslab qolishga harakat qilib, buni mustaqil bajarishga harakat qiling. Bu testlarning javobini izohlarda yozib qoldiraman. Tekshirib olishingiz mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Videoga nisbatan fikrlaringizni izohlarda kutib qolaman. Hozir 2 daqiqa vaqt beraman. 2 daqiqa mobaynida mana shu testlarni mustaqil ishlashga harakat qiling va javoblarni mustaqil tekshirib oling. Bu mashq yodlagan so'zlaringizni yana ham aktiv tarzda ishlatishga yordam beradi. İki daqiqa tugadi. Javoblarni tekshirib olishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va kanalga albatta obuna bo'ling.